Afsungar, Messi va Ronaldo'ning o'yinlaridan qanchalik bahramand bo'lmaylik, ulardan oldin esa Maradona va Pele'dan shunaqa bahramand bo'lishgan. Futbol qiroli kim deb turganlar? Eski zamonlarda qirollar ham bo'yin ekkan afsungarlar bo'lgan. Futbol qiroli kim uchundir Pele yoki Maradona, yana kimdir uchun tengsiz Messidir? Yoki 40 yoshga kirganda ham Holand va Mbappega gol urishda o'rnak bo'layotgan Ronaldo'dir. Lekin men uchun qirollardan da ustun yigit bor. Futbol afsungari Ronaldinho. Ishoning, kimdir Messidek driblinglar qiladi, kimdir Ronaldodek Chempionlar Ligasi qiroli ham bo'ladi. Lekin unga o'xshab nozik did ila nay ovozidek hech kim ko'p to'pni o'ynata olmaydi. Undagi latofat bilan to'pni o'ynatishlari, go'yoki bir musiqa atrofida raqsga tushishlarini boshqa hech kim qaytara olmaydi. Unga farqi yo'q, maydondami yoki ko'chada, juda bo'lmasa qamoqxonada ham futbol o'ynayveradi. Qaysi klubda faoliyat yuritgan bo'lsa-da, o'z klubining sevimlisi bo'laveradi. Uning ketishini esa ko'zda yosh bilan qarshi olishardi. U nafaqat maydondagi afsungar, balki muxlislarni ham rom etuvchi sehrgar edi. Braziliya futbol afsungari bo'lsa, u Braziliyaning afsungari edi. Tushunyapsizmi, u qanchalik kuchli edi. Mana oradan shuncha yil o'tibdiki, hali u darajada nozik did ustasi chiqmadi. Chiqmaydi ham. Nima ham derdim, seni takrorlanmas ijrolaringni sog'indik. Yosh jiyanlarim hali ham Messi va Ronaldo uchun tortishib yurganda sening o'yinlaring qo'yib beraman. Negadir ular darrov do'stlashib, senga muxlis bo'lib qolishadi. Afsus, sen shu ikkisini gullagan davrda yo'q eding va bu ularning baxti hisoblanadi. Balkim 12 ta oltin to'pni sen olarmiding. Nima ham derdim, afsungar doimo sog' bo'lgin.